Nima gap, Muhammad Rizo, yaxshi yuribsanmi? Ochkilar qalay, yarashibdimi? Tinchmisan, o'g'lim? Yuribsan, charchamay. Ishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi, tinchman, ishlar bo'lyapti. Manaqa ochki olib boraymi? Mana ochki. Nima bo'lyapti ishlar? Hamma yoq yaxshimi? Ha, o trimmer ishlatyapman. O't o'ryapmiz navbat bilan. O'tlarni o'ryapmiz-da. Yaxshi yuribsanmi, o'g'lim, charchamay? Ha, bo'pti-da, tinch bo'lsang bo'ldi, yaxshi yurgin. Bo'pti, o'g'lim, omon bo'l, sog' bo'l. Opalaringni, akangga salom aytib qo'y hammaga ham. Bo'pti, xayr. Tinch o'rgin. Bo'pti, Muhammad Rizo, xayr. Salom bo'lsin Kalugadan. Xayr, o'g'lim, yaxshi dam ol. Xo'p, xayr.